Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun gaplashmoqchi bo'lgan mavzumiz bazanevral konflikt. Bazanevral konflikt nima? Ba'zi hollarda yuzdagi yoki quloq atrofidagi sababsiz og'riq, eshitishdagi o'zgarishlar, shovqin yoki yuzdagi tiqilishlar doimo stressdan bo'lmasligi mumkin. Aslida buni simptomlar nerv bilan qon tomir o'rtasidagi bosim yoki bazanevral konflikt natijasida yuzaga kelishi mumkin. Bemor 61 yoshdalar MRT test rejimida chap tarafdan bazanevral konflikt aniqlanadi. Mana bu shoxli nerv unga yaqin joylashgan qon tomir. Bu kabi holatlarda erta diagnostika juda muhim hisoblanadi. Chunki vaqtida aniqlangan konflikt dori bilan yoki minimal invaziv usulda davolash mumkinligini ko'rsatadi. Sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Sog' salomat bo'ling.